Akalar, hammaga assalomu alaykum. Bugungi xizmatimizda Cobalt'imizga hozir запаска kalit bog'lab berish xizmatidamiz. Akamiz yangi olgan ekanlar, запаска si yo'q ekan, shunga hozir xavotir olib kelibdilar. Endi bog'layotgan apparatimiz mana Zindiya 2 bo'ladi. Xudo xohlasa, kalitlar bo'yicha и плюс Zindiya apparatlar bo'yicha, immo bog'lashlar bo'yicha, Xudo xohlasa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar, xizmatlar bo'yicha ishlarni sifatli qilib bitirib beramiz nasib. Xo'p, akalar, mana akamizga pultimiz mana bog'landi, eshik ochdi. Yopdi, hammasi ishlayapti, Xudo xohlasa mana. Bundan yopsak ham yopyapti, ochsak ham ochyapti. Endi ikkinchisida ham mana ochadi, yopadi mana. Xudo xohlasa, xizmatlar bo'yicha bemalol kalitlar bo'yicha murojaat qilaverasizlar.